Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, o'zimizni Bog'dod sentridamiz. Ko'pchilik akalarimizni talabiga binoan, mana Gentra avtomobilini oldida turibman. Bu sotiladigan emas. GPS o'rnatish imkoniyati, ya'ni GPS o'rnatish xizmati bor. Shu narsani sizlarga taklif qilaman. Juda arzon narxda, shaharda, sentrlarda 200 dollar, 300 dollar bo'lsa, arzon narxlarda qilishib beradi. Ya'ni 600 mingdan tortib 5 milliongacha bo'lgan. Hattoki dunyoning narigi chekkasiga borib ham videoda ko'rib, mashinangizni o'chirib yoki yoqib qo'yish imkoniyatingiz ham bor. Shunaqa xususiyatlari bor. GPS'lar ham bor ekan, bemalol ko'rib turishlaringiz mumkin. Videoda oxirigacha ko'ringlar, pastda nomer qoldiramiz. Afsona turgan sizlaring albatta sizga qilib beradi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Durultib biz boshladik. Bular soqoli buncha uzun. Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bora, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, mana Bog'dod sentrida turibman. Mana hozir sizlarga bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Davlat xizmatlar markazi ekan, ya'ni davlat xizmatlar markazidamiz. Shu yerda hozir sizlarga bitta yangilikni aytib o'tib ketaman. Mana shu Gentra avtomobilimizga men hozir prosta tag buni o'zini ko'rsatib o'tib ketyapman. Mana shunga o'xshagan любой avtomobilga GPS o'rnatish xizmatini taklif etaman. O'ta arzon narxda. Pastga nomer qoldiraman. Afsona TV'dan chiqdi desalaring, albatta skidkalarni qilib beradi. Mana bu narsa bo'ladi, GPS, mana. Mana shu narsa GPS, mana. Bu yerda korobkasining ichida bir narsalar bor. Mana bu antennachasi bor. Dunyoni xohlagan chekkangizda ko'rib, ya'ni mashinangiz qayerda harakatlanayotgan turganini ko'rib tursangiz bo'ladi. Bu eng asosan ko'proq chet elda yuradigan akalarimizga, undan tashqari arendaga mashina beradigan akalarimiz bo'lsa ham qo'ysa bo'ladi. Plus narxi juda arzon. Endi buni ko'pchilik 100 dollar, 200 dollar deyishi mumkin, lekin unaqa narxda emas bu. Arzimagan pulda, ya'ni 600 mingga qo'yib beramiz aka. Shunaqa deyasmi hozir? Tezligini ham nazorat qilib turadi. Ha, xolasa tezligini ham nazorat qilib turadi. Yi mashinani o'chirib qo'yish ham mumkin. Ha, mashinangiz birantasi minib ketsa, o'sha turgan joyingizda telefon orqali kodini terib o'chirib qo'yish imkoniyati ham bor. Mana bunaqa xususiyatlari ham bor ekan. Albatta, bemalol, ya'ni qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Kimga kerak bo'lsa, kimga qiziq bo'lsa, Afsona TV'dan chiqdi deb ko'rsalaring bo'ldi. Qaysi nomerni qo'yamiz aka bunga? 90lik kodi bilan 310-70 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana oddiy misol, mana shu narsa Magicar pulga o'xshagan antennasi. Bu antennami endi bu? Ha, bunga SIM karta tushadi. Ha, bunga bitta SIM karta qo'yib olasizlar ekan bo'ldi. Endi mana bu yerda blokdaniya bir narsalari bor. 6 volt, 12 volt. Qarochi, ishlaveradi. KAMAZga ham, dizelga ham, любой narsaga cho'radi. Demak, hozir men Rossiyada bo'lsam, mashinamni ko'rib turish mumkin ekan-da, qayta harakatlanayotgan turganini. Xolasam, o'chirib qo'yishim ham mumkin. Dunyoning любой chekkasidan turib nazorat qilinaveradi. Ha. Любой chekkasidan turib mashinani o'chirib qo'yish ham mumkin. Hop. Qaytadan ulab ham qo'yish mumkin. Ha. Ham ulab, ham o'chirib qo'yish mumkin. Yana boshqa modellari ham bor. Xohlasa. Xohlasa o'sha mikrofonlilari bor. Mashinaniga o'rnashtirilganda o'sha qayta turishidan qat'i nazar mashinada ichidagi gaplarni ham eshitib tursa bo'ladi, razgovor. Ha, demak, mashinaning ichida bo'layotgan turgan voqealarni ko'rib turib yoki gapini eshitib turishi ham mumkin. Shunaqa moslamalarigacha bor. Nechi pulgacha boradi endi? Mana hozir eng arzonimi bu 600 ming. Eng arzoni bu. 600 mingdan tortib ketaveradi o'sha. 4-5 millionlaringacha bo'ladi. Ha, 4-5 million. Ha, videogacha olib через спутник orqali ko'rib turaveradi. Bo'ldi aka. Xudo xolasi aloqaga chiqishadi. Qolgani endi o'zingizga bog'liq aka. Mana kim qiziqsa chiqinglar akalar.
Jentrega qo'yasizlarmi, Cobalt'ga qilasizlarmi, любой avtomobilga tushirad ekan. Turgacha ham bo'ladi. Hattoki skuter, seriozni. Skuterga ham. Akkumulyator bo'lsa bo'ldi ekan, любой narsaga tushar ekan. Kamaz, man, ekskavator, buldozer любой narsaga tushar ekan. Jamiki avtomobillarga tushadi. Narxi ham juda ham arzon. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqa etsalaring bo'ldi. Bu nomerlar hammasi avtobuslarga qo'yilgan. Mana bu GPS nomeri, mana bu telefon nomeri, sim kartasi, mashinaning nomeri 692-na. Buni men tekshirib turgan joyim edi. A, ulayapsiz endi o'shalar. Ko'rilmoqchi bo'lsiz, qayerda yurganini. 14:45. Az bitta internet qadvaldaligimiz uchun sizlar biroq. Mana hozir bu mashina mana bitta ketyapti shahar kartasi shu. Ha, onlayn karta. Mana hozir usta Qodirali choyxonasining oldida harakatlanyapti. Endi bu topografik karta. Mana buni bosilsa sputnik syomkaga o'tadi. Mana uylar, ko'chalar, mashinalar, odamlar ko'rinib turadi. Imetda tabloda yozuv chiqyapti. Связь в сети. Батарейка мощность. O'zida ham batareyka bor-da. Mashina o'chgandan keyin ham 6 soat, 7 soatgacha kal uzilgandan keyin ma'lumot berib turaveradi. Qaytarib o'zi akkumulyatordan oladi kitaniyani. Mana rejim signali silni, GPS ishlayapti, hozir shu yerda harakatlanyapti. Hozir to'xtab turibdi. Endi bu yursa, avtobus yursa shu harakatlanish kartaning ustida. Daje qayerda ketyap turgan ko'rsatib tursa bo'ladi. I bundan tashqari mana bu yerda funksiya bor. Воспроизведение. Misol bugun 13 sentyabr kungi harakatdi buni shu avtomobilda. Ha, qancha yurgan ko'rsatib turadi. Qancha yurgani, qayerlarga borgani mana harakatlanib ketyapti. Mana sputnik syomka degan ko'rish mumkin. Tablosini o'chirib qo'yaman. Mana osonroq. Mana shu raqamdagi ketyap mashina harakatlanyapti. Bu endi avtobus marshrutda qatnaganda bitta yo'lda yuravergan. Qalinlashib ketgani, o'sha yo'lda ko'p yurgan. Necha metr yurgan, ha? Bitta necha kilometr yurdi? Qayerlarga bordi? Qayerda to'xtadi? Mana rangi o'zgaryapti turgani to'xtagan joylar. Chunki to'xtab odam oladi, yo'lovchi oladi. Buni 6 oygacha bemalol ko'raveradi. 6 oygacha. 6 oyga oldingi davrga ham qaytib 6 oygacha eski videolarni ham ko'raveradi. Hammasi o'sha yerda saqlanadi. Tekshirish imkoniyati bor ekanda bunda. Keyin nariga funksiya o'sha metda mana aslida bunga qo'shimchalar qilish mumkin. Misol avtomobilning ichidagi temperatura. Akkumulyatorda zaryadi qancha qoldi. Chiroqlar yonib qolgan bo'lsa, endi bunga har biriga shu apparatga qo'shimcha narsa o'rnatiladi, datchigi. Endi bu o'ta hali eng zo'r murakkablashganini olaman desa, o'sha ichidagi ovozni ham eshitib turadi mashinalargacha. Mashinaning ichidagi temperatura, hali xalodilnikli mashina bo'lsa, xalodilnik temperaturasi hammasini aytib turadi. Hammasini ko'rish mumkin. Keyin bundan tashqari yana qilib qo'yish mumkin. Geo pozitsiya nomi yana nima deylar? Perimetr belgilab qo'yiladi. Misol shu tochkadan turib 2000 km nariga chiqmasin. Doira qilib qo'yiladi va o'sha doiradan chiqib ketganda mashinaning egasiga telefoniga signal beradi. Shu seni mashinang shu sen belgilagan territoriyadan chiqib ketdi. Demak, O'zbekiston belgisi chet elga chiqib turganda sразу belgi beradi. Misol etdi, misol 500 km qilib qo'yish mumkin. Misol rayondan chiqmaydigan, viloyatdan chiqmaydigan qilib yoki respublikadan chiqmaydigan qilib. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, shunaqa xususiyatlari ham bor ekan, xohlasalaring bemalol akamizga aloqaga chiqasizlar. Pastda nomer qoldiribman. Hamma funksiyalarni o'zi tushuntiradi. Ya aytib o'tadi, necha pulligi qancha bo'ladi, nima, xolas hammasini aytadi. Shu orqali bemalol nima qilishingiz mumkin. O'zbekistonda bo'lasizmi, Turkiyada bo'lasizmi, Amerikada bo'lasizmi, bemalol ko'rib turishingiz mumkin. Eng asosiysi bu mashinangizda agar arendaga beradigan bo'lsangiz, juda kerak bo'ladigan narsa. Oddiy misol Rossiyada yoki Toshkentda Captiva'lar beradigan, arendaga beradiganlar bor. Oylab, yillab yoki kilometrga beradiganlarga juda o'n keladigan narsa ekan bu. Bo'ldi. Xudo xolasa aloqa